Assalomu alaykum. Gazabloydan uy qurmoqchi bo'lgan akalarimizga Farg'ona shahar, Marg'ilon Kuri, Oybek Metan ko'chasida gazabloylarimiz 550 markada ko'rishlari mumkin. И bu yoqda qurilgan, tayyor terilganlari bor. Mana bu tomonda quyib qo'yilganlari bor. Bular tayyor. Xudo xohlasa, ertagalikka. Bu tomonda 2 kun, 3 kun oldin quyilganlarimiz ham bor. Qurigan, bemalol olib faqat urish kerak. Kimgadir наличие da kerak bo'lsa, срочный kerak bo'lsa, hozirgi bemalol заказ qilishi ham mumkin. Nomer telefonga yozib qoldiramiz. И sifatini ham bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Barmoq kirmaydi. Даже qo'liga ham quruqlarini bemalol tepadan otib o'ynab tashlasalar ham sinib ketmaydi, xudo xohlasa. Kelib bemalol misol ko'rib, ustangizni olib kelib, tekshirtirib, keyin заказ berishlaring mumkin. Narxi 18 ming so'mdan, bemalol 20 kilometrgacha, xudo xohlasa, бесплатно yetkazib bera olamiz deb aytaveramiz.